Ha? Ko'rsatdim-da. Shayton bo'lib ko'zlar oladi. Kaltaga yomonda katta mana kurkalari bor edi yopganda. Bitta urib yerga yotqizib qo'yapti-da. O'sha bitta urganda kurkani. Uni laq Formani bor. Endi bu bilaman, sizlar bor, mashalar va keldi. Bu anavi-da. G'ayratga buyurgan qarasangchi, bitta xashak chiqmadi. Ana unda ishlatib Uchta tovuq shunaqa qoralar. Ular qaysi oy, Gari? Qaysilar? Ular. Aprel bular. Bitta mart uni. Bu yoqda turibdi bitta tovuqni xo'roz. Mana shularning aprelmi? Mana mana. Meni aprellarimni ko'rsangiz, Gari, bular qanday desam, uni chekada pokrishkani ustida turibdi-yu. O'sha may, pokrishkadagilar mayda. O'shanday, o'shandan ham kichikroq. Unday bor bo'lsa, u Ha? o'ldi. Qaysinday? Xo'roz kam berdi. Yo'q, undan tikkaroq. Yo'q, menda xo'roz yaxshi berdi-yu, bular. Bunaqa katta emasda man bularingga. Bular xo'roz bo'lib ketgan-u. Yo'q, qanaqa qichqirish? Ular qichqiradi pulni. Yo'q, menikilar qichqirmaganda hali. Bu Gari. Gari. Bularning qizil saman chiqibdi, ota bittami bularda? Yo'q, ota to'rtta xo'roz qo'shgan. Ha, mana shunaqa mendagi aprelskiylar. Bu ham aprel, aprelda boshida chiqsa bular. Ha, bu aprel. Mana shunaqa, ha. Bu ko'p kasal bo'ldi, video tashladim, oyoq o'tirib qoldi, hammasi ishlamay mana bo'lib qoldi. Svetda. Ay,